Assalomu alaykum hammaga. Hammadan iltimos qilaman, shu pasportimni topishga yordam beringlar iltimos. Men bu kunga tushaman deb o'ylamagandim. Oilam hammasi yonimda, O'zbekistonga borishni xohlamasdim ular, xohlamagan edim. Endi ishlarim yaxshi bo'lay qoldi. O'zbekistonga borib nima ham qilaman? Mal ichidagi pullari, tillari, hech narsa kerak emas. Agar kim topib olgan Husayinni pulini olib, tullosini oldim, bitta pasportni berishga uyoladigan bo'lsangiz, mayli o'sha pul ham kerak emas, tulla ham kerak emas. Prosta pasportimni qaytaring, iltimos. Kim olgan bo'lsa ham, iltimos. Pasportim Apulatova Maftuna Yo'ldosh qizi 1993-yil 1-avgustda tavallud topganman. Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidaman. Kim topib olgan bo'lsa, iltimos. Shu mavzu aytadigan shu videomni tarqatinglar. Mayli pasport uchun pul so'rasa, mayli o'sha pasportni bersin, pul ham beraman. Ichidagi pul ham olsin, kerak emas, mayli.